O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining keksa avlod vakillarining jamiyatdagi o'rni va ijtimoiy faolligini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2019-yil 27-sentyabrdagi 816-son qaroriga asosan keksa avlod vakillarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, jamiyatda ularning o'rnini yanada oshirish maqsadida har yili oktyabr oyining 1-haftasida yurtimiz miqyosida keksalar haftaligini o'tkazish belgilangan. Shunga asosan joriy yilning 4-10 oktyabr kunlari keksa larni e'zozlash, ularga hurmat ehtirom ko'rsatish, xalqimizga xos ezgu fazilat g'oya asosida mamlakatimizning barcha hududlarida keksalar haftaligi o'tkazilishi boshlandi. Xususan Ellikqal'a tumanida ham haftaning ilk kuni ertalabdan aqlni charxlovchi shaxmat shashka musobaqalarida tumandagi ko'plab keksa yoshlarga otaxonlar faollik ko'rsatdi. Yoshlar 70ga yaqinlashib qolgan va undan ham katta bo'lgan otaxonlar ushbu shaxmat shashka musobaqalarida yoshliklarini eslab o'ynashdi. Fikrlari va harakatlari ham tez bo'lgan otaxonlar esa g'oliblikni qo'lga kiritishdi. Ularning xursandligi bu musobaqada g'olib bo'lganligi emas, balki yurtimizda keksalarni e'zozlash, ularga hurmat ko'rsatilishi va albatta o'zlarining hali hanuz aql zakovatli ekanligini namoyon qila olmoqdaliklaridandir ham. Tadbir doirasida tumanli xalq ta'limi bo'limiga qarashli 21-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bobomning aytishicha insholar tanlovi ham bo'lib o'tdi. Unda adabiyotga qiziquvchi o'quvchilar faol ishtirok qilmoqda. Ular bobo ularga aytib bergan o'g'itlar hikoyalarini va bu bo'yicha o'zlarining fikrlarini ifoda qilishadi. Insholar tanloviga mas'ul rahbarlar Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'linmasi rahbari Tatlimurod Atamuratovlar tashrif buyurib, tanlov ishtirokchilariga omadlar tiladilar. Xonadonlarimiz fayzi va barchamizning hayotimizda katta o'rin tutuvchi keksalarga hurmat ko'rsatish, ularga har tomonlama ko'mak berish, shuningdek ularning jamiyatdagi ijtimoiy faolligini yanada oshirishga qaratilgan ushbu haftalik doirasida joylarda qator ma'naviy, ma'rifiy, sport obodonlashtirish va xayriya tadbirlari o'tkazilishi belgilangan. Bu haqda kun davomida o'tkazilgan tadbirlardan biri konsert dasturi avvalida tuman hokim o'rinbosari Begzod Alimov ma'lumot berib o'tdi. Otaxon, onaxonlarimiz ishtirokida sport tadbirlari, shaxmat, shashki hamda 5000 qadam yurish mashqlari shularni o'tkazish hamda faxriylarimiz bilan yoshlarimiz o'rtasida davra suhbatlarini tashkil etish, bobolarim aytgan nasihatlari asosida nevaralar insholar tanlovini o'tkazish hamda shu bilan birgalikda boshqa bir qancha tadbirlarimiz rejalashtirganmiz. Ushbu tadbirlarni o'tkazishdan maqsad, eng asosiy maqsad bizga nima beradi? Albatta, shu o'sib kelayotgan yoshlarimizni, o'sha otaxonlarimiz, onaxonlarimizni keng amaliy tajribalarni yoshlarimizni qalbida singdirish, ularga shu vatan tuyg'usi, kelajakda bir komil inson bo'lib yetishishda katta rol o'ynaydi deb umid qilaman. So'zga chiqqanlar keksalar haftaligi doirasida o'tkazilayotgan tadbirlar mazmun-mohiyati haqida aytib, barchani bu haftalikda faol ishtirok qilishga chaqirdilar. Konsert dasturida asosan maqom tarzida aytilgan kuy-qo'shiqlar yangrab yig'ilganlarga madaniy hordiq baxsh qildi. Keksalarni e'zozlash, ularga hurmat ehtirom ko'rsatish xalqimizga xos ezgu fazilat g'oya asosida Ellikqal'a tumanida ham o'tkazilayotgan keksalar haftaligi doirasidagi bu kabi tadbirlar 10-oktyabrga qadar davom etadi.